بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Hurmatli teletomoshabinlar, dinda savolim bor ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Assalomu alaykum ustoz. O'tgan ko'rsatuvimizda hayvonlar, ularni so'yuvchilar va qanday qilib so'yish haqida suhbatlashgan edik. Bugun suhbatimizni davom ettirsak, inshaalloh o'tgan demak ko'rsatuvimizda so'ygan kishisi noma'lum hayvonlarning go'shti masalalariga to'xtaldik. Endi yana ba'zi bir mavzular qolib ketdi. Ulardan biri hozir zamonaviy so'yish uslublari qo'llanadigan an'anaviy so'yish uslublari tark etilgan qassobxonalar yoki boshqacha aytganda kushxonalar masalalariga ham to'xtalib o'tishimiz kerak bo'lib qoldi. Hozirgi paytda g'arb mamlakatlarida, umuman musulmon bo'lmagan mamlakatlarning ko'plarida turli xil hayvonni so'yish uslublari bor. Ular ko'proq shu hayvonni jonini og'ritmaslik uchun o'ylab topilgan yoki suvchiga juda ko'p mashaqqatlarni suvchidan olishlik niyatida amalga oshirilgan ishlar, lekin ba'zi bir ko'rinishlari islom shariati shar'iy suvchilikka qo'ygan talablarga, shartlarga to'g'ri kelmaganligi uchun bu mavzuga ham to'xtalib o'tish kerak bo'ladi. Biz yoshligimizdan o'zi kushxonalarda, mana bu Sovet ittifoqi davrida kushxonalarda to'k bilan o'ldirar ekan, mundoq qilib o'ldirar ekan, mundoq qilib o'ldirar ekan degan har xil mishmishlar yoki aniq xabarlar bo'lar edi. O'shalarni bilinganligi uchun bizni buvilarimiz, buvalarimiz tomonlaridan, ota bobo onalarimiz tomonlaridan ana shu go'shtlarni iste'mol qilish man etiladi. Demak, bu mavzu hali ham o'zini dolzarbligini yo'qotmagan, balki o'sha hayvonni so'yishi bundan biz aytib zikr qilib o'tgandan ham boshqa turlari hozir mavjud. Shuning uchun to'xtalib o'tamiz. Demak, ana shu holatlardan bittasi bug'ib o'ldirish. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'sha oldingi ko'rsatuvimizda aytganimizdek, Alloh harom qilgan bug'ib o'ldirishi hayvonni. Undan birini masalan inglizcha uslub deyiladi. Unda o'sha hayvonni qovurg'alarini orasini teshib olib, unga o'sha nimani havoni puflaydigan bir apparat bor, shu bilan havoni puflab kiritiladi-da, bu nima siqilib hayvonni o'pkasi siqilgandan keyin nafasi bo'g'ilib joni chiqadi. Bu holatda hayvondan hech qanaqangi qon ham chiqmaydi. Ammo jon chiqadi bo'g'ilganlik tufayli. Xo'p. Tabiiy bu bo'g'ilib deb o'zimiz aytib turganimizdan keyin aynan o'sha Alloh taolo Qur'oni Karimda harom qilgan bo'g'ilgan holatda o'lgan hayvonlarni go'shtsizlarga harom qilam deydi-yu. Ana shu oyatni demak ostiga, taxtiga kiradi. Biz oldin demak tahqiq qilib o'rganib chiqdik. O'sha bo'g'ishlik hayvonning go'shtini harom qiladi. Xoh u bo'g'ishlik musulmon tomonidan bo'lsin, xoh kitobiy tomonidan bo'lsin, bunaqangi bo'g'ib o'ldirilgan hayvonni halol deyishlikka hech qanday yo'l yo'q ekanligini o'sha oyatni aytib bayon qilganimizda aytib o'tdik. Lekin hozir ko'pgina shunaqa kushxonalarda deyaptilar muallif, hayvonni so'yishlik, hayvonni qonni chiqarishlik bilan, bu inglizcha usuldan tashqari, hayvonni qonni chiqarishlik bilan o'sha bo'yin tomonidanmi yoki boshqa bir a'zosini kesishlik bilanmi, bunaqangi qonni chiqarib ham so'yishlik holatlari bor. Va bi anna turqa fi jurhi hayvon mutaaddida. Lekin o'sha qonni chiqarishlikda yo'llar turlicha. Fala najzimu hal hiya taqta'u al-avdaj aw taqta'u al-hayvon min mahallin akhar. Biz bu yoqda turib, o'sha qoni chiqarilayotgan hayvonlar jon tomiri uzib qoni chiqarilyaptimi yoki boshqacha yo'l bilan qoni chiqarilyaptimi, biz aniq bila olmaymiz. ولا يحل الحيوان حتى يثبت انه قطع من حلقه ما يجب ان يقطع شرعا. لكن بنا سنه ayet qo'yishimiz kerak bo'ladiki, hayvonni o'sha jon tomirlari kesilib qoni chiqarilmaguncha qolgan har qanday yo'l bilan chiqarilgan qonlar uni halol qila olmaydi. ولكن اذا كان الذابح مسلما فانه يسع له ان يذبح الحيوان بطريقه مشروعه من فرع الافداج ولكن محل البحث في ذبيحه هذه المجازر انهم يصرون على تدويخ الحيوان او تخديره قبل ان يشرع الانسان في عمليه الذبح فان هذا التدويخ في نظرهم واجب لاراحه الحيوان عند الذبح وتخفيف المه ويستعملون عده الات
لحسر الحيوان تضمن عدم انفلاته وتقديم عنقه إلى الذبح بسهولة. يقارد بنا بز أيت بوتيك مسلم آدم كو شا جان تمرلان كيس شيء بلا حيوان سوي هذا لكن بز هذا بيرد أورجان ماشي بولجان مثلا مز حيوان ألدندان وش سويش لك تيرلاش ونا خشيدان كيت قذب يا كي سلب وسد جانسز حالات كي كيلتر بطلة كتشن يقطع نما مچن يعني وش سوي شيء آدم قينال مثلا yoki hayvonni o'zi qiynalmasin degan maqsadda mana shunaqangi demak yo'llarni ishlatishyapti bu holatda. Ulardan mana bittasi qushdan ketqazish. Bu qushdan ketqazish masalasi turli xil yo'llar bilan bo'ladi. Eng ko'p ishlatiladigani o'sha boshiga to'pponcha qo'yib turib unda o'q bo'lmaydi, balki undan ninaga o'xshash narsa yoki nayzaga o'xshash narsa otganda chiqadi, hayvonni miyasiga sanchiladi va hayvonni miyasiga sanchilib teshik ochadi. Bu holatda hayvon o'zini hushini yo'qotadi, tezlik bilan yo'qotadi va ana shundan keyin u kuchini yo'qotadi. Hushini yo'qotgandan keyin qarshilik qilish xususiyatini yo'qotadi va o'z-o'zidan suvishlik oson bo'ladi. Ana shundan keyin suvishadi. Ikkinchi yo'li esa judayam bir kuchli bolg'aga o'xshagan narsani olinadi, bu bilan hayvonni peshonasiga uriladi. Bu hayvonga juda og'riq beradigan bir vaziyat. Buni hozir ko'pchilik kushxonalarda, o'sha g'arbda ko'pchilik kushxonalarda bu narsani iste'moldan chiqarib, bu uslubni iste'moldan chiqarib yuborishdi. Balki o'sha aytganimizdek to'pponcha bilan otish uslubi ko'proq tarqayapti. Uchinchi yo'li esa gazga qamash. Bunda demak oksid karbon degan nimani gazni bir ma'lum nisbatda hayvon bor joyga qo'yiladi, muayyan bir xonaga olib kirib turib, bu gaz hayvonning miyasiga ta'sirini o'tkazib, uni hushdan ketkazadi. So'ng ana shundan keyin uni qo'lda xotirjam so'yiladi. Bu yana bir yo'li. To'rtinchi yo'li boya yoshligimizdagi aytgan holatim, ya'ni elektr tokiga qo'yib turib, hayvonni hushidan ketkaziladi. Bu ham o'sha qattiq zarba bo'lganligi uchun hayvon tezda hushini yo'qotadi. Mana shu yo'l bilan demak hayvonni tezlik bilan so'yib olinadi. Endi mana shu holat, mana to'rtta bir holatni biz zikr qilib o'tdik. Ularga shar'iy hukm ikki tomonlama shar'iy hukm chiqarish uchun ikki tomonlama ularga qaraladi. Birinchisi, bu yo'llar o'zi shar'an joizmi, joiz emasmi? Ikkinchisi, tadvih deyapti, hushdan ketkazish yo'li bilan so'yilgan hayvonni, o'sha musulmon so'yadimi, kitobiy so'yadimi, ana shu so'yilgan hayvon halol bo'ladimi, yo'qmi? Mana shu masalalarni ko'rib chiqishimiz kerak. Inna kauna hazihi turuq jaizatun shar'an fa yatawaqqafu al-hukmu fihi ala anna hadha at-tariqa yukhaffifu min alam az-zabhi am ala al-hayvani am la. Endi biz birinchi jihatdan qaraydigan bo'lsak, biz unga mana shu yo'llar mashru'mi degan savolga javob berishligimiz uchun mana shu qilinayotgan ishlar, tasarruflar hayvonni ozorini, hayvonga yetayotgan og'riqni kamaytiradimi, yo'q, mana shunga qarab biz hukm qilamiz. Biz uni bilmasdan turib bu joiz, joiz emas deya olmaymiz. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayvonni so'yishlikda go'zal so'yishlikka, unga nisbatan mehribon bo'lishlikka buyurganlar. Haysuqol iza qataltum fa ahsinul qitla. Agar payg'ambar alayhisalom aytadilar, hayvonni o'ldiradigan bo'lsangiz, go'zal shaklda o'ldiring. Va iza zabahtum fa ahsinul zibha. Agar so'yadigan bo'lsangiz, go'zal shaklda so'ying. Va yuhidda ahadukum shufratahu va yurih zabihatahu. Sizlardan biringiz o'sha hayvonni so'yadigan bo'lsa, asbobini o'tkirlab olsin-da, o'sha so'yadigan hayvoni ham bundan xotirjam jon bersin. Ya'ni qiynalib, chalajon bo'lib, uzoq yotib, qoni to'liq chiqmasdan, ozorlanmasin deb buyurdilarmi? Biz ana shundan kelib chiqib, shu hadis sharifdan kelib chiqib, ana bu kishilar qo'llayotgan uslub uni qiynalishini kamaytiradimi, yo'qmi, ana shuni bilishimiz kerak bo'ladi. وكان من المسلم أن الطريق الذي شرعه الإسلام من قطع عروق حلق الحيوان أحسن الطريق لإزهاق روحه وأصالها على الحيوان. بتنرسنا بالقوش مسكركي إسلام مشروع قلنا وش تورتا جان تمر يوكي أكثرنا كيسلك بلان قنش قرب إنه جان إنه شكر لديه بو حيوان راحتنا ويلانجان حيوانجا آزار ألم كم رابي رديان إن يحش خالد مرش خالد buni hamma tan oladi. Hatto ba'zi bir ilmiy tadqiqotlarda o'qib qoldim, miyaga boradigan
tomir ham shunda uzilar ekanda og'riq his qilmay qolar ekan. O'sha to'rtta nima uzilgan paytda hayvondagi og'riqni his qilish xususiyati yo'qolar ekan. Chunki miyaga ulangan joy ham uzilar ekanda shu bilan. Va o'z-o'zidan endi bu yoqdagi harakatlar, tasarruflar, qassobni qilayotgan ishlari hayvonga unaqangi azor bermaydi. Shuni oldindan aytib qo'yishimiz kerak. أما التدويخ ففي بعض الحالات يضر بالحيوان ويؤلمه أكثر مما يؤلمه الذبح. أما حاضر ده قلنا كان أسباب لأن بعض لار حيوانة بز وش مشروع حالات سوء يعني سوء عندك بيردين أزار مزدان كره كبرى أزار بيرد. وز أصل مقصد إنه أزار نكمل يترش. إنه يتيت كان أر كمل يترش مقصد. لكن عندنام كبرى إنه بيرد أر بير قوي. مثلا پیشان است که بالغ بلن ارش آل کردنیم بسیار. Bu hayvon o'zidan ketguncha qancha bu qiynaladi. Hech kim unga jazm qila olmaydi. Bu uni og'rig'ini kamaytiradi yoki ko'paytiradi. Yoki o'sha peshonaga to'pponcha tirab nima qilishlik ham juda ham masalan xushdan ketishligi oldin bir qattiq silkinib, qattiq og'riqqa yuzasidan xushdan ketadi. U o'zidan o'z xushdan ketib qolmaydi hayvon. Tanasi o'sha og'riqni qattiq his qilganligidan, og'riqni yuragi ko'tara olmaganligidan xushdan ketib qoladi. Nima esa o'zingiz tasarruf ko'ring. Elektr tokiga qo'yish Uyam o'sha yurak kuchsizlanishi hisobiga nima bo'ladi? Qushdan ketadi. U yurak kuchsizlanishi uchun qancha azob topadi? Lekin nima bo'lganda ham o'sha hayvonot ilmiga mas'ul bo'lgan kishilarni da'vo qilishlaricha bu ularni og'rig'ini kamaytiradi. Garchi bu qat'an isbotlanmagan bo'lsa-da, hayvonni o'ladigan darajaga olib kelib qo'yadiki, lekin qiynamaydi deyshadi. Ammo bu masalan bu tomoni ham bor-da mana hali bunga to'xtalamiz ham shunaqangi qushdan ketganda hayvon tirik qoladimi yo'qmi o'lib qoladigan bo'lsa yana o'sha qon chiqarilmasdan jon tomonlari kesilmasdan o'lib qolgan bo'ladi-da halolligini yo'qotadi اما حكم الحيوان الذي يذبح بعد هذا التدويخ فيتوقف فيه الحكم على ان هذا التدويخ يسبب الموت ام لا endi birinchi nimaga javob qildik ya'ni o'sha nimalar mashrumi ya'ni suv ichdan oldinga hozirga qilinayotgan harakatlar mashrumi agar haqiqatda jonni olishlikni ruhi chiqishligini joni chiqishligini yengillatadigan unga alamni og'rig'ini kamaytiradigan bo'lsa xo'p mashru deymiz ammo unday bo'lmasa mashru deya olmaymiz endi ikkinchi jihatga qaraydigan bo'ldik ikkinchi jihatga ko'ra ana shundan keyingi suyilgan hayvon halol bo'ladimi yo'q u nimaga taqaladi borib o'sha xushsizlantirish holatida hayvon o'lib qolmaydimi yoki o'lib qoladimi ana shu masalaga borib taqaladi bu hukm va yadda al-khubara al-yawm annahu la yusabbibu mawt al-hayvan hozirgi mutaxassislar bu o'limga olib bormaydi degan da'voni qilishadi balki faqatgina xushini yo'qotadi og'riqni sezmaydigan holatga keladi xolos deyishadi lekin bu da'voda biz mulohazalarimiz bor chunki o'sha to'pponcha bilan otib uni xushsizlantiriladigan bo'lsa birdan qattiq silkinish qattiq og'riq yuzasidan hayvonning peshonasi va miyasida qattiq og'riq bo'lganidan u xushdan ketadi bu holatda hayvon o'lib qolishiga ham hech gap emas agar unaqa bo'ladigan bo'lsa xuddi haliga bir-biri bilan urushib hayvonlar bir-biri bilan urushib o'ldirib qo'yadi suzib turib xuddi o'shani hukmini olib qoladi-da ya'ni hech qanaqa joydan qon chiqarmasdan uni o'ldirishlik yuzaga kelib qoladi. Muallif Shayx Muhammad Taqi Usmoniy hafizahulloh o'zlari aytadilarki, men guvoh bo'ldim, bu o'sha nimani suvishlik suvishdan oldingi peshonasiga to'pponcha tirab turib otishlik holatlarida hayvonni o'sha to'pponchadan chiqqan nayza hayvonni miyasiga bir qarich miqdori kirar ekan va miyasidan qon oqyapti. Qon oqayotganligi tufayli juda ham tezlik bilan u yerga yumalayapti va a'zolarni harakati to'laligicha to'xtayapti. Go'yo o'lganga o'xshab qolyapti. Men o'zim guvoh bo'lgan Amerikadagi kushxonaning egasi hayvon o'sha nimani to'pponchani otgandan keyin ham tirik qoladi bir necha daqiqaga. Agar 12 daqiqani ichida so'yib olinadigan bo'lsa, u joni bor holatda so'yiladi. Bu o'lmaydi degan gapni aytgan bo'lsa-da men ishonmadim dedilar. Chunki o'zimni ko'zim bilan ko'rayman, hayvon qimirlay olmayapti o'shandan keyin. Shuning uchun bu masalada ham hukm aytganimizdek o'sha holatga qarab turib bo'ladi. Agar shundan keyin hayvon tirik qolganligi alomatlari bo'lib, qon otilib chiqib, shunga o'xshash ba'zi bir alomatlar bilan ma'lum bo'ladigan bo'lsa halol bo'ladi.
ammo qimirlay olmay, qon umuman otilmasdan balki oqqan holatda so'yganda chiqadigan bo'ladigan bo'lsa, bu holatda demak uni halolligida shubha paydo bo'ladiki, shak shubhali holatlarda bunda demak halol bo'lmaydi. Gapimizni, mavzuyimizni, bu to'g'ridagi mavzuyimizni xulosa qiladigan bo'lsak, zamonaviy o'sha kushxonalarda bu to'g'rida amalga oshirilayotgan ishlar shubha ostida. Bulardan musulmon sifatida uzoqroq bo'lib, ya'ni o'zimizni shar'iy holatda o'sha jon tomirlarni kesishlik bilan so'yishlik masalasi ular da'vo qilayotgan holatni ham o'z ichiga qamraganligi uchun, ya'ni hayvonga kamroq ozor berishlik, kamroq og'riq berishlik ma'nolarini o'z ichiga olganligi uchun mana shunday uslubdan foydalanishlikni tavsiya qilamiz. Va oxirgi bunga tegishli hayvonlarni ham go'shtiga tegishli mavzuyimiz bu chet eldan olib kelinayotgan demak go'shtlar. Biz ayniqsa mana bu supermarketlarimizda boshqalarda bunday go'shtlarni uchratib turibmiz. Ana shu go'shtlarga keladigan bo'lsak, bu ahli kitobniki bo'ladigan bo'lsa hukmi ma'lum. Yana bunga ozgina bir to'xtalib o'tamiz, chunki umuman biz xabarimiz yo'q, egalarini ko'rmagan holat bo'lgan masala. Ahli kitob demak yahudiylar va nasroniylardan iborat. Yahudiylar keladigan bo'lsak, ular hozirgacha go'sht masalasida dinlarga juda ham qat'iy amal qilishadi. Juda ham qattiq amal qilishadi. O'zlari uchun alohida hamma davlatlarda o'zlari uchun alohida kushxonalarni joriy qilib qo'yishgan. Mana shu Toshkentdagi holatni ham eshitdim. Shu o'zlarini ibodatxonalardan rohiblari yoki umma nimalari obidlari borib, o'z ustida turib, olimlari ustida turib suv berib, keyin qaytib kelar ekan. Shu darajada qat'iy bu yo'lga qo'yilgan ekan. Shuning uchun agar yahudiylar tomonidan so'yilganligi aniq bo'ladigan bo'lsa, kosher deb nomlanadi bu. Bu halol hisoblanadi. Iste'moli biz uchun halol hisoblanadi. Ammo nasorolar keladigan bo'lsa, ularda endi masala ancha murakkablashib ketgan. Sababi keyingi davrlarda, keyingi asrlarda nasorolar o'z dinlaridan ancha uzoqlashgan. Garchi e'tiqodlari bo'lsa-da, amal masalasida umuman dinga rioya qilmaydigan holatga kelib qolishgan. Kitoblarda ochiq oydin bayon qilingan hukmlarni mahkam ushlashmaydi. Demak, bunda bo'ladigan bo'lsa, to biz o'sha ahli kitobga qo'ygan shartlarimiz bordi-yu. Birinchisi to'rtta o'sha nimani jon tomiri kesishlik, ikkinchisi bismillohni aytishlik masalalari aniq bo'lsa, ana shunda o'sha chet eldan kelayotgan go'shtlarni iste'moliga ruxsat beriladi. Bizga kelayotgan o'sha go'shtlarni holatlari har xil. Masalan, birinchi holatga ko'ra so'ygan kishini diyonati haqida bizda ma'lumot bo'lmaydi. Chunki o'sha go'sht eksport qilayotgan bizga mamlakatlarda butparastlar ham bo'lishi mumkin, majusiylar, dahriylar bo'lishi mumkin, moddiyunchilar bo'lishi mumkin. Demak, ahli kitobdan so'yguvchisi ahli kitobdan ekanligi haqida hech kim qat'an ayta olmaydi. Agar o'rganib chiqarib, masalan, odamlar jo'natib yoki ular hujjatlarini taqdim qilib, hamma narsa aniq bo'ladigan bo'lsa yoki aholisini ko'pchiligi aniq shu o'zlarini dinlariga amal qiladigan ahli kitobdan tashkil topadigan bo'lsa, ya'ni g'olib zon ko'pchiligi shunaqa deydigan bo'lsa, ammo ular haqiqatda voqelikda nasroniymi yoki aqidasida hali moddiyunchimi u bilinmaydigan bo'lsa, demak vaqad sabaqa anzakarna anna al-adad al-kasir minhum la ya'tiqidu bi wujudi khaliq li hadha al-kawn, bu koinot xalqiga iymon keltirmaydiganlar ham ko'pchilikni tashkil qiladigan mamlakatlar bor. Demak, ular nasroniy hisoblanmaydi. Nasroniy hisoblanmagandan keyin ularniki ham demak halol deb ayta olmaymiz. ولا ثبت بالتحقيق او على سبيل الحكم بالظاهر انه نصراني عند اما aniq bilsak u joyda nasroniylar yashaydi, ular o'zlarini o'sha ayniqsa suvish masalasida dinlarga qat'iy amal qilishadi deydigan bo'lsak, shu narsa aniq bo'ladigan bo'lsa va uni bug'ib yoki haligi aytganimizdek bug'i nafasini qaytarib yoki turli xil haligi shariat ko'rsatmagan yo'llar bilan suyilmaydigan bo'lsa, balki biz aytgandek o'sha jon tomirlarni kesish bilan bo'ladigan bo'lsa, unda buni hukmi hammamizga ma'lum. Musulmonni haqida gumonimiz yaxshi bo'lgandek, garchi egalari so'ygan egalari ma'lum bo'lmasa-da yaxshi gumonda bo'lib tanovul qilishlik halol bo'ladi deymiz. As-sabitu yaqinan anna an-nasara la yazkuruna isma Alloh inda zabhi wal qawl ar-rajih al-mansur inda jumhur ahli al-ilm anna tasmiyata shartan li hal zabaih ahli al-kitab aizan wa inda wujud hadhihi al-wujuh al-qawiyyah lil-man' la yajuz li-muslimin an ya'kula hadhihi al-luhum allati tuba'u fi aswaq al-bilad al-gharbiyyah yaqqan fi lahm mu'ayyan annahu hasala an tariq az-zakat ash-sharqiyyah. Lekin hukm umumlashtirib aytiladigan bo'lsa, Alloh taoloni ismini zikr qilishlik juda muhim masala bo'lganligi uchun hozirgi paytda o'sha ahli ilm jumhurining fikriga ko'ra
biz aytdik-ku tasmiya, ya'ni Allohni ismini nomlash juda muhim. Hozirgi holatda noma'lum bo'lganligi uchun juda ham ko'p holatlar ularni halol deyishlikni man etadigan holatlar qolyapti. Shu nuqtai nazardan musulmon kishi uchun o'sha chetdan eksport qilinayotgan go'shtlar aniq, egalari aniq, so'ygan kishilar aniq, ya'ni shar'iy yo'l bilan so'yganligiga ishonch hosil bo'ladigan bo'lsagina tanovul qilish mumkin. Deb, demak, muallif Muhammad Taqiy Usmoniy hafizahulloh aytibdilar. Biz ham mana shu fikrni qo'llab-quvvatlaganligimiz uchun aynan shu joylarni o'qiyamiz. Turli xil fikrlar bo'lsa-da, bu kishi jumhur ulamoni fikrini qavlini aytibdilar. Demak, juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, chunki bu masalada oldin ham aytdik, yana qayta ta'kidlab aytamiz. Asli holat man etishlik, harom qilishlik. Chunki bu go'sht masalasi juda ham nozik masala. Shak paydo bo'lsa-da, boshqa masalalarda asli halol bo'lganligi uchun halolligi joriy bo'lib ketaveradi. Ammo bunda shak holati yuzaga keladigan, ya'ni 52 yillik vaziyat yuzaga keladigan bo'lsa, bunda demak haromlik tomoniga, halol bo'lmaganlik tomoniga qarab yurishlik kerak bo'ladi. Demak, bugungi suhbatimizni xulosa qiladigan bo'lsak, turli xil usullar qo'llanadigan kushxonalarda iloji boricha o'shalarni xizmatdan foydalanmasligu va chet eldan kelayotgan o'sha eksport qilinayotgan biz tomonimizdan import qilinayotgan go'shtlar masalasida o'ta hassos bo'lishligimiz, yaxshi e'tibor qaratishligimiz bu masalaga, har bir go'shtni o'zini umuman xususiyatlari haqida o'sha egalaridan so'rab bilishligimiz, ana shundan keyingina tanovul qilishimiz mumkinligi kelib chiqadi. Mana shu gapimizni xulosasi. Inshaalloh keyingi ko'rsatuvimizda faqat shu bir mavzu qoldi. Bizni bozorlarimizda oldin juda kam tanovul qilinadigan, kam ishlatiladigan, kam kirib keladigan hayvonning go'shti bu tovuq go'shti. Oldinlari juda ham kamyob nima sifatida parhez taom sifatida tanovul qilinardi. Hozirgi paytda juda ham endi ko'pchilik tomonidan iste'mol qilinadigan, kamyob bo'lmagan bir holat yuzaga keldi. Ana shuning uchun demak tovuqni so'yilishi va uni qaysi yo'llar bilan so'yilganda halol bo'lishi masalalariga ham to'xtalib o'tamiz inshaalloh. Rahmat ustoz. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Hurmatli teletomoshabinlar, shu bilan bugungi dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik so'rab qolamiz. Agarda savollaringiz bo'lsa, quyida ko'rsatilgan manzillar orqali bizlarga yo'llashligingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.